Kutilmagan qo'ng'iroq bu oddiy qo'ng'iroq emas. Bu qalblarga yetadigan ovoz. Sizning nomingizdan biz uzrnoma, kechirim so'rashning eng samimiy yo'li, dilnoma, yurakdagi tuyg'ularni so'z orqali yetkazamiz. Tug'ilgan kun tabrigi, oddiy tabriklardan charchaganlar uchun noodatiy sovg'a, to'y monologi, sevgi bayramida sizga xos yurakdan chiqqan so'zlar, minnatdorchilik, sizga mehr ko'rsatgan insonlarga yodda qolarli tarzda rahmat aytish. Har bir qo'ng'iroq bu eslab qolinarli lahza. Siz orzu qilgan so'zlar biz tomondan yurakdan aytiladi. Narxlarimiz atigi 50 ming so'mni tashkil etadi. Buyurtma berish uchun sahifamizga obuna bo'ling. Bizga direct orqali yozing yoki Telegram orqali bog'laning. 93lik 136 49 40 raqamlariga qo'ng'iroq qiling. Tabriklar TV, so'zlar yurakka yetadigan joy.